assalomu alaykum qadrli o'quvchilar til tafakkur quroli so'z esa gavharidir zero shunday ekan 6 sinflarda o'zbek tili darslarini o'rganishda davom etamiz qadrli o'quvchilar darsimizning mavzusi fe'l zamonlari darsimizning maqsadi fe'l so'z turkumining zamon kategoriyasi va uning turlari haqida bilib olamiz fe'llarning shaxs son va zamonda tuslanishini o'rganamiz matnda qo'llangan fe'llarning shaxs soni zamonini aniqlaymiz zamon shakllari harakatning gap aytilayotgan vaqtiga munosabatini bildiradi fe'lning uch turli zamon shakli bor o'tgan zamon shakli hozirgi zamon shakli kelasi zamon shakli yodda saqlang jadvalni chizib oling va o'tgan zamon fe'lining har bir turiga misol ayting o'tgan zamon fe'li yaqin o'tgan zamon fe'li di qo'shimchalari orqali yasaladi uzoq o'tgan zamon fe'li gan kan qan qo'shimchalari orqali yasaladi o'tgan zamon hikoya fe'li b ib qo'shimchalari orqali yasaladi o'tgan zamon maqsad fe'li moqchi qo'shimchasiga edi to'liqsiz fe'li qo'shimchasi qo'shilishi orqali yasaladi o'tgan zamon davon fe'li ar qo'shimchasiga edi to'liqsiz fe'li orqali yasaladi yaqin o'tgan zamon fe'li va uning tuslanishi harakat va holatning yaqin o'tgan zamonda bo'lganligini anglatgan fe'l zamoni yaqin o'tgan zamon fe'li deyiladi u fe'l o'zagidagi di zamon qo'shimchasini qo'shib so'ng shaxs son qo'shimchalarini keltirish yo'li bilan yasaladi jadvalga diqqat qiling shaxslar birinchi shaxs birlik yozdim ko'plik yozdik ikkinchi shaxs yozding yozdingiz uchinchi shaxs yozdi yozdilar uzoq o'tgan zamon fe'li va uning tuzlanishi yo harakat yoki holatning nutq so'zlanib turgan paytdan ancha ilgari bajarilgan yoki bajarilmaganligini bildirgan fe'l zamoni uzoq o'tgan zamon fe'li deyiladi u quyidagicha yasaladi uzoq o'tgan zamon fe'li fe'l fiyil o'zak negizlariga gan ge, kan qan qo'shimchasini qo'shish bilan yasaladi o'qigan o'qigan kelmagan kelmagan kabi eslatma jarangsiz tovushdan so'ng gan qo'shimchasidagi jarangli g tovushi jarangsizlashib kan tarzida aytilsa ham gan shaklida yoziladi masalan o'sgan ketgan kabi gan qo'shimchasi g k bilan bitgan fe'l o'zak negiziga qan shaklida qo'shiladi masalan ekkan ekkan chiqqan chiqqan kabi fe'l o'zak negiziga gan qo'shimchasini qo'shib so'ngra edi ekan to'liq siz fe'llarini tuslash yordamida hosil qilinadi masalan o'qigan edi borgan ekan qadrli bolajonlar rasmlarni diqqat bilan tomosha qiling tasvirda ko'rib turgan daraxtlarni qiyoslang sizda qanday tasavvurlar paydo bo'ldi ularni ko'rinishidan tashqari yana qanday jihatini qiyoslash mumkin deb hisoblaysiz terak terakzor majnun tol masalni o'qing unga sarlavha qo'ying asosiy fikrni aniqlang kishilar majnun tol oldiga hadeb kelaverganidan mirzaterakning g'ashi kelib takabburlik bilan yonimga savlatimdan hayiqib uncha muncha odam kela olmaydi senga hayronman oldingdan odam arimaydi yo seni nazar pisand qilishmaydimi buning ustiga qo'shiqqa solganlariga balo bormi dedi sen javob berdim unga majnun tol kibri havo bilan osmonga qarab intilasan soyang ham o'zingga yarasha men bo'lsam o'zimni voyaga yetkazgan zamin bilan qattiq bog'lanib unga hurmatdayu ta'zimda bo'laman yonimga kishilarning ko'plab kelishi balkim ana shu kamtarligimdandir sen kibrlikni kasf qilib olib manmanlikka berilmaganingda edi bunchalik e'tibordan qolmagan va oxiri kesilib oyoq ostiga tushmagan bo'lar eding kamtarlik va takabburlik majnuntol va terak asosiy fikr kichik ko'ngillilik va kamtarlik fazilati oliy janob xulqlardandir kamtarlik insonni qanchalik bezasa manmanlik uni shunchalik obro'sizlantiradi kamtarlik insonni kamolatga yetkazadi manmanlik kibri havo esa tubanlikka tushiradi kamtar bo'lsang obro' ortar manman bo'lsang insa qotar kamtar yetar murodga manman qolar uyatga qadrli bolajonlar yaqin o'tgan zamon fe'llarining shaxs va sonini aniqlang namunaga diqqat qiling kela olmaydi javob berdi bu fe'llar 3 shaxs birlik pisand qilishmaydi 3 shaxs ko'plikda kelyapti qadrli bolajonlar matnni o'qing masal bilan bog'lanishini izohlang luqmon hakim deydi mag'rurlik aqlsizlik alomatidir kibrlanish mag'rurlanish insonni halokatga soladi mag'rur kishilar jamiyat g'azabiga duchor bo'ladilar garchi mag'rur takabbur kishilar boy olim mansabdor esalar da, jamiyat o'rtasida hech obro'lari qadrlari bo'lmaydi ularning haqiqiy do'sti ulfati bo'lmaydi borlari ham yomon kun tushganda asqotmaydilar oxir oqibat ular xorlik yolg'izlikda yashashga mahkumdirlar qissadan hissa shuki kamtarga kamol manmanga zavol o'tgan zamon hikoya fe'li va uning tuslanishi harakat yoki holatning bo'lganligini eslatish yoki u haqida eshitganlikni anglatgan fe'l zamoni o'tgan zamon hikoya fe'li deyiladi o'tgan zamon hikoya fe'li asosga b ib qo'shimchasini qo'shish va tuslash bilan yasaladi masalan qilibsan kelibsan so'zlab edi aytib edi eslatmaga diqqat qiling bu fe'lning 3 shaxsni ko'rsatuvchi qo'shimcha ti tarzida eshitilsa ham di shaklida yoziladi masalan olibdi boribdi turibdi yuribdi yotibdi o'tiribdi fe'llari kontekst mazmuniga qarab hozirgi zamonni anglatishi mumkin o'tgan zamon maqsad fe'li harakat yoki holatning nima maqsadda bo'lganligini anglatgan fe'llar o'tgan zamon maqsad fe'li hisoblanadi o'tgan zamon maqsad fe'li moqchi qo'shimchasi va edi fe'lini tuslash yordamida yasaladi masalan bormoqchi edi o'tgan zamon davom fe'li nutq so'zlanib turgan paytdan ilgari davomi bo'lgan yoki takrorlanib turgan harakat yoki holatni ifodalaydigan fe'l zamoni o'tgan zamon davom fe'li deyiladi o'tgan zamon davom fe'llari asosga ar qo'shimchalari bilan yasalgan fe'llardan keyin edi to'liqsiz fe'llarini tuslash yordamida yasaladi masalan borar edi kelar edi yozar edi matnni o'qing yaqin o'tgan zamon fe'llarini aniqlang va tuslanishini izohlang mana bugun ikkalamiz ham erta uyg'ondik u mendan oldinroq ovqatini ichib bo'lib ko'chaga chopib chiqib ketdi bir ozdan keyin bir kaltakning uchiga arqon solib o'ziga uquruq yasab uyga sudrab olib kirdi da ali aka bu uquruq bilan tulki tutsa bo'ladimi deb so'radi nima deyishimni ham bilmay kulib yubordim axir o'zingiz ayting hech jahonda tulkini ham uquruq bilan tutadimi kishi bu kulgili savol emasmi uquruq bilan tulki tutsa bo'ladi deb kimdan eshitding dedim men unga kulib tulkini yo tozi solib ovlash kerak yo bo'lmasa qopqon qo'yib tutish kerak tulkini ko'pincha qishda ushlasa bo'ladi nimaga desang qorda uning izi qoladi shunda ko'p yurgan yo'liga qopqon qo'yiladi yoz kunlarida esa uning izini topib bo'lmaydi shu tariqa ancha tushuntirdim qadrli bolajonlar uquruq nimaligini bilasizmi o'quruq bu tutqich bermagan asov otlarni ushlashda ishlatiladigan asbob uzun yog'ochning ustiga arqonni sirtmoq qilib yasaladi yaqin o'tgan zamon fe'llari ishtirok etgan gaplarni ko'chiring namunaga diqqat qiling mana bugun ikkalamiz ham erta uyg'ondik nima qildik uyg'ondik so'rog'iga javob bo'ladi birinchi shaxs ko'plikda u mendan oldinroq ovqatini ichib o'lib ko'chaga chiqib ketdi chiqib ketdi nima qildi so'rog'iga javob bo'ladi uchinchi shaxs birlik o'quruq bilan tutsa bo'ladi deb kimdan eshitding eshitding nima qilding so'rog'iga javob bo'ladi ikkinchi shaxs birlik shu tariqa ancha tushuntirdim nima qildim tushuntirdim nima qildim so'rog'iga javob bo'ladi birinchi shaxs birlik quyidagi so'zlardan foydalanib uzoq o'tgan zamon fe'llarini yasang ular ishtirokida gaplar tuzing namunaga diqqat qiling oq ok, oqardi pastlikda jildirab suv oqardi qizil qizardi quyosh qizardi va asta tog'lar ortiga yashirindi demak ko'k bor son yosh ong so'zlariga namuna kabi gaplar tuzib yozishga harakat qiling topshiriqni bajaring yozuvchi chingiz aytmatovning jimjiloq haqidagi ertagidan olingan parchani o'qing siz qahramonning qilgan ishini qanday baholaysiz o'tgan zamon hikoya fe'llari qatnashgan gaplardan 4-5 tasini ko'chiring fe'llarning shaxs va sonini aniqlang bir kuni yelib yurtib kelayotgan och bo'ri jimjiloqni uchratib qolibdi zig'irtday bo'lib olib buncha qillaysan kimsan o'zi ikki yamlab bir jutaymi debdi bo'ri yo'q menga tegma debdi jimjiloq o'zingga qiyin bo'ladi it qilib qo'yaman seni gaping buncha betayin bo'rining it bo'lganini kim aytdi senga o'zi mana shu gaping uchun seni yeyman depti da bo'ri bolani yutib yuboribdi qorni ochib otariga yaqinlashishi bilanoq jimjiloq bo'ri qornida turib bor ovozi bilan ey cho'pol uxlama men o'g'ri bo'ri bo'laman qo'ylaringni qiyratgani kelyapman deb jar solar ekan cho'ponlar bo'rining oldida hoziru nozir bo'libdi bo'rining esa dumini qisib qolishidan boshqa iloji qolmabdi hamma hayronmish bu qanday sir bo'ldi o'zi chunki qochib ketayotgan bo'ri hadeb meni quvib yetinglar deb baqirarmish bo'ri bir amallab qutulishga yu lekin qornini hech narsa bilan to'ydira olmabdi shunday qilib bo'ri qayerga bormasin jimjimaloq hammani ogoh qilaveribdi bo'rining toqati toq bo'libdi ozib ketganidan eti borib ustixoniga yopishibdi nima qilsam ekan o'z boshimga falokatni sotib oldimku qayga bormay me, endi menga tinchlik yo'q deb yig'lamoqdan beri bo'libdi jimjiloq bo'lsa sekingina uning qornidan toshmatga bor qo'ylari semiz boymatga bor itlari qari ermatka bor qo'ychilari uyquchi deb ovoz chiqarib qo'yarmish oxiri hiqillab yig'lab gaplaringa kirib bo'pman undan ko'ra biron odamga boraman-da it bo'lib olganim yaxshi debdi shunday qilib bo'ri it bo'lib qolgan ekan aziz o'quvchilar ajratib ko'rsatilgan fe'llarga diqqat qiling uchratib qolibdi yutib yuboribdi bu fe'llarimiz o'tgan zamon hikoya fe'lidir ajratib ko'rsatilgan fe'llarni zamonini aniqlashga harakat qiling she'rni yod oling va onangizga ifodali o'qib bering o'tgan zamon fe'llarini topib savol bering ona degan nom deydilar qahrli bahodirlar ham janglarda jon berar chog'i mardona behad azoblarga chidab so'ngi dam bitta so'z dermishlar shivirlab ona ulug' bir donishmand olamni sharhlab axiri tanibdi tuqqan elini Zabon baxsh etganga ehtirom saqlab ona deb aytibdi ilk bor tilini dunyo shoirlari vatan shaniga sifat axtarmishlar qator va qator nihoyat kelmishlar bitta ma'noga ona vatan deya bitmishlar ashor bisyor bo'lsa agar bol ham beqadr takror aytilganda rangsizdir kalom bu yorug' olamda vatan bittadir bittadir dunyoda ona degan nom qadrli bolajonlar o'qigan she'rimizdan o'tgan zamon fe'llarini mustaqil topishga harakat qiling va ularga savol bering she'rni yod olishni unutmang o'qing o'tgan zamon maqsad fe'li ishtirok etgan gaplarni ko'chiring ertalab erta turmoqchi edim uxlab qolibman o'rnimdan turmay allamahalgacha o'ylanib yotdim o'zi nima qilmoqchi edim maqsadim nima o'qishga kirmoqchi edim imtihondan o'ta olmadim yana qishloqqa qaytamanmi u yerda nima qilmoqchiman poda boqamanmi orzularimchi ularni amalga oshirish uchun faqat o'qishim kerak axir doktor bo'lmoqchi edim ku shaharga tushmoqchi edim bo'lmadi tishim og'riyapti yumshoqroq xamir ovqat yemoqchi edim qadrli bolajonlar ajratib ko'rsatilgan fe'llarga diqqat qiling turmoqchi edim nima qilmoqchi edim savoliga javob bo'ladi hamda o'tgan zamon maqsad fe'li matnni o'qing fe'llarni topib o'zi bog'langan so'z bilan birga ko'chiring abu rayhon beruniy o'rta asrning buyuk qomusiy olimi abu rayhon muhammad ibn ahmad beruniy zamonasining qator fanlar astronomiya fizika matematika geodeziya geologiya mineralogiya tarix kabilarni chuqur o'rgandi u xorazmning qadimgi poytaxti kot shahrida tug'ildi va yoshligidanoq ilm fanga qiziqishi orta bordi beruniy keyinchalik mashhur olim abu nosir mansur ibn iroq qo'lida ta'lim oldi ibn iroq astronomiya geometriya matematikaga oid bir qancha asarlar yozib shulardan 12 ikkitasini beruniyga bag'ishlaydi beruniy ona tilidan tashqari yana bir qancha tillarni arab sug'diy fors suryoniy yunon va qadimgi yahudiy tillarini keyinchalik hindistonda sanskrit tilini o'rganadi qadrli bolajonlar daftaringizga ko'chiring gaplardan o'tgan zamon davom o'tgan zamon hikoya fe'llarini topib hosil bo'lishini tushuntiring ochiq derazadan g'irillab bahor nafasi kirardi demak kirardi fe'limiz o'tgan zamon davom fe'li qishloq mevazorlar o'tzorlar bug'doyzorlar o'rtasida qat ko'targan edi ko'targan edi fe'li o'tgan zamon hikoya fe'li toshbaqa Iroqdan hijozga borur edi men bo'lsam uyalganimdan yerga kirib ketar edim hammalari xayrlashib o'z mamlakatlariga jo'nadilar ayb senda emasligini yaxshi bilardim gap mavzudan mavzuga ko'char edi ot negadir tixirlik qilib yurmay turib oldi topshiriqqa diqqat qiling matnni o'qing gaplardan o'tgan zamon fe'llarini topib hosil bo'lishini tushuntiring men aytsam agar ko'zlaridan nur to'kilar so'zlaridan dur to'kilar menga qarab jilmayganda nazarimda quyosh kular aytayinmi kim u mening oyim achom qilib har mahal meni atab qandu asal mehr bilan boshim silab so'ngra ishga jo'nar jadal men sizga aytsam u mening dadam opam mening shirinoydir ukam go'yoki shirmoydir bizlar ko'kda yulduz bo'lsak dadam quyosh oyim oydir dilimda quyosh oy unga yo'ldosh do'stlarim bor bar shunday chehralari ochiq kunday yayrab yayrab o'sar barcha endi sizga gapim bunday bo'laylik o'rtoq hamisha inoq qadrli bolajonlar uyga vazifaga diqqat qiling kamtarlik kishiga hurmat keltiradi mavzusida berilgan fikr va rasmga asoslanib esse yozing yozgan esseyingizni albatta ota onangizga ham o'qib berishni unutmang qadrli o'quvchim unutmang kamtarlik shunday bir liboski u hech qachon modadan qolmaydi qadrli bolajonlar shuning bilan bizlarga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi kelasi darslarda uchrashguncha xayr salomat bo'ling